Assalomu alaykum, hurmatli hamshahrilar. Agar sizga hojatxona yoki kanalizatsiyalar uchun mana shunaqa septiklar kerak bo'lsa, o'zimizni Arz qishlog'ida bular ishlab chiqarilyapti. Bu yerda колодец dan bo'lak ariqlar uchun plitkalar ham bor. И yana shu колодец larniki qopqoqlari, hojatxona uchun plitkalar hammasini topishingiz mumkin. Bularni hammasini o'zingizga kerak razmerlarda zakaz qilib ishlatishingiz mumkin. Hojatxona qurishlik oson va tez bo'lishligini xohlasangiz, mana shu plitkalarni zakaz qilishingiz mumkin. Buni qulay tarafi, oldingiday monolit quyib qiynalib o'tirmaysiz. O'zingizga kerak razmerini aytasiz, shu razmerda ishlab beriladi. Bu yerda yana bu колодец лоток lardan bo'lak забор lar uchun пасинка lar ham topishingiz mumkin. Razmerlarini o'zingizga keragini zakaz qilasiz, hammasi ishlab beriladi. Manzil: Arz qishlog'i, Orientir Arz to'yxonasi. Murojaat uchun mana shu nomerga aloqaga chiqsanglar bo'ladi.